بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى وزاتنين ألغلية مناسب حمد سنة لربولسن نبي لرنين أفزالة Muhammad Mustafa'ga mukammal va tugal salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, bugungi taqdimot marosimiga xush kelibsizlar. Hadis-i sharifda Abu Dardo roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning albatta olimlar anbiyolarning merosxo'rlaridir. Anbiyolar dinor ham dirham ham meros qoldirmaganlar. Ular ilmni meros qoldirganlar. Kim buni olsa ulug' nasibani olibdi deganlarini eshitdim. Abu Dovud va Termiziy rivoyat qilganlar. Bugun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning haqiqiy merosxo'rlaridan bo'lmuş marhum ustozimiz ulug' alloma murabbiy fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlarining qalamlariga mansub kifoya hamda zikr ahlidan so'rang kitoblarining taqdimotiga jamlanib turibmiz. An'anaga ko'ra majlisimizni Qur'on Karim tilovati bilan boshlaymiz. Hozir Hasanxon qori domladan iltimos qilamiz, tilovat qilib bersalar, shoyatki Alloh taolo majlisimizni nuriga nur qo'shib va barakatlarini nozil qilsa. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا كَلِمَةً طَيِّبَةً كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةً طَيِّبَةٍ أَصْلُهَا ثَابِتٌ وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا
في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه أجمعين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم، خصوصا إلى روح فضيلة الشيخ محمد صادق محمد يوسف رحمه الله. الله سبحانه وتعالى bu tilovatlardan, yaxshi amallarimizdan, qilingan bugungi ihsonlardan, hosil bo'lgan savoblardan shayx hazratlarini bahramand aylab, yotgan joylarini ruhu rayhoni jannati naimlardan qilgin. U kishini izdoshlari, muxlis muridlari, hamkasabalari, u kishini davom ettiruvchilarini hammalarini Alloh subhanahu va taolo ishlariga rivoj bersin. Umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Alloh subhanahu va taolo barchamizni dunyoyu oxiratlarimizni obod qilsin, iymonda, islomda sobit qadam qilsin. Yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Tashakkur. Muhtaram azizlar, ma'lumki Hilol Nashr matbaasi bir necha yillardan buyon fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlarining ulkan ilmiy meroslarini xalqimizga taqdim qilib kelmoqda. Bugun ham xalqimizning sevimli kitoblariga aylanib qolgan ikki kitob, Kifoya hamda Zikr ahlidan so'rang kitoblarining ikkinchi nashri siz azizlarga taqdim qilinmoqda. Shayx hazratlari islom ilmlarining bugungi kunda xalqimizga eng zarur bo'lib turgan barcha sohalariga oid ilmiy asarlar yozdilar. Jumladan fiqh ilmiga oid eng mashhur asarlari 3 jildlik Kifoya kitobi bo'ldi. Har bir mu'min musulmon fiqh ilmining ahamiyatini yaxshi biladi. Zero Alloh taolo Tavba surasida shunday degan: وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. مؤمنلارning hammalari safarbar bo'lishlari lozim emas. Har jamoadan bir nafar toifa bo'lsa edi, ular dinni chuqur anglab, qaytib kelganlarida qavmlarini ogohlantirardilar. Shoyatki ular hazir bo'lsalar. Va hadis sharifda janobimiz Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi deganlar. To'rtovlari rivoyat qilishgan. Shuning uchun shayx hazratlari yurtimizda qadimdan keng tarqalgan fiqh kitobi Muxtasarul Viqoyani tarjima qilib, sharhlab xalqimizga taqdim ettilar. Hozir ushbu kitob haqida fiqh uz saytining mas'ul xodimi Abdumannon domla so'zlab beradilar. Marhamat domla. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi allazi a'la ma'alimal ilmi va a'lama was salatu was salamu ala man la nabiyya ba'da. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, muhtaram aziz mehmonlar, bugun muhtaram ustozimiz, o'zbek xalqining ulug' farzandi
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ulkan merosini o'rganish va uni xalqimizga taqdim qilish borasida yana bir kitobni qayta nashrining taqdimotiga to'planib turibmiz. Hilol nashr nashriyoti, Islom.uz portali va Fiqh.uz sayti, Mavarau Nahr Fiqh akademiyasi siz azizlarga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining 3 jildlik kifoya kitobining 2-nchi nashrini taqdim qiladi. Barchamizga ma'lumki, Hazrat ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf xalqimizga islom ilmlarining barcha yo'nalishlarida ko'plab asarlar yozib qoldirdilar. U kishining tafsirlari, hadis kitoblari, Ulumul Qur'on to'g'risidagi, Mustalahul Hadis to'g'risidagi, aqoid va fiqh ruhiy tarbiya borasidagi yozgan yuzlab kitoblari bunga ochiq misoldir. Ana shu asarlar qatorida fiqh ilmiga oid kifoya kitobini ham yozib qoldirdilar. Fiqh so'zi lug'atda daqiq fahmni, ya'ni bir narsani nozik nuqtalarigacha tushunib yetishlikni anglatadi. Shariat istilohida esa shar'iy dalillardan far'iy hukmlarni chiqarishlikka fiqh deb aytiladi. Har bir musulmon kundalik hayotida, oilaviy, ijtimoiy va iqtisodiy har bir yo'nalishda ibodati, odat bo'lgan yeb-ichmog'i, kiyinishi barcha-barchasida fiqhga muhtoj bo'ladi. Ana shu ehtiyojni e'tiborga olib, Alloh subhanahu va taolodan yordam so'ragan holda muallif xalqimizga zarur bo'lgan diniy hukmlarni bizga yurtimizda qabul qilgan Hanafi mazhabi asosida hujjat dalillar bilan sodda va ravon tilda bayon qiluvchi bir kitobni ta'lif qilib berdilar. Ushbu kitobning to'liq nomi Kifoya sharhi muxtasarul hikoyadir. Bu kitob aslida Ubaydulloh ibn Mas'ud rahmatullohi alayhining qalamiga mansub bo'lgan Nikoya muxtasari hikoya asarining tarjimasi va sharhi sanaladi. Ushbu asarning o'zi ham Hikoyatur Rivoya fi Masoilil Hidaya nomli kitobning qisqartmasi qisqartirilganidir. Ixcham shakli tarjima va sharhidir. Demak, bu kitobning silsilasi buyuk vatandoshimiz Burhoniddin Marg'inoniyning Hidoya kitobiga borib taqaladi. Muxtasar Hikoya Hanafi mazhabidagi eng mashhur kitoblardan biri hisoblanib, barcha zamonlarda barcha omma ulamolardan tortib barcha omma xalq buni sevib o'qiganlar va buni yodlashni o'zlariga vazifa qilib olganlar. Xalqimiz ilmiy tanazzulga duchor bo'lgunicha barcha xalqlar tojik, qirg'iz, qozoq, o'zbek xalqlari muxtasar kitobini yoddan bilganlar. Va yoddan bilishlikni o'zlarining doimiy vazifasi deb bilganlar. Talibiy ilmlar esa avvalo birinchi o'rinda Qur'ondan keyin muxtasarni yod olishlikka tushganlar. Yosh katta ulug' otaxonlarimiz bilan gapirishib qolsak, ular so'zlarining davomida shu muxtasarni qisqa-qisqa iboralarini yoddan aytib berardilar. Va o'zlariga ba'zi bir o'rinlarda shu dalil sifatida shu muxtasar hikoyadagi matnlarni keltirib o'tardilar. Bu kitob hozirgi kunda ham barcha madrasalarimizda, mahatlarimizda, oliy ta'lim muassasalarida, diniy oliy ta'lim muassasalarida ham o'qitilib borilyapti. Ularga yodlashlikka asosan e'tibor berilgan. Lekin shu ushbu kitobimiz o'zining qisqaligi, ko'p ma'noni o'z ichiga olganligi borasida nihoyatda bir muhim o'rin tutgan bir matn edi. Bu matnni hattoyinki ulamolar o'rtasida shunaqa ma'nosi ko'p, lekin jumlalari, so'zlari qisqa bo'lishligiga musobaqa ham bo'lgan edi. Ushbu muxtasarul hikoya kitobi o'sha musobaqalarning g'olibi hisoblanardi. Xalqimizga sevimli bo'lishligiga sabab ham o'zi ko'p ma'noni o'z ichiga olib, qisqa matnlarda ifoda qilinganligi edi. Bu arab adabiyotini yuksak bir durdona sifatida ham qabul qilingan edi.
Shu o'rinda bir nuqtaga e'tibor beradigan bo'lsak, Hazratimizning ushbu kifoya kitoblari ushbu arab adabiyotidagi nodir bir durdonani o'z holicha qoldira olishlikka ham nihoyatda bir erisha olgan sharh bo'ldi bu. Biz madrasalarda o'qib yurgan paytlarimizda ham Muxtasarni tarjimasiga e'tibor berib qolsak, so'zlarimizni hech bo'lmasa bir 10% o'sha arabchaligicha qolib ketib qolardi. Tarjima qilinmasdan o'zaro tushunarli bo'lib talabalarning o'rtasida bir 10% arabchaligicha qolib ketib qolaverardi. Uni o'sha muxtasar so'zlarni to'laligicha bir o'zbekchaga tarjima qilishlikka biz ojizlik qilardik. Lekin Hazratimiz mana shu qisqa, ko'p ma'noli matnni qisqa lafzlar bilan, keng ma'noli so'zlar bilan tarjima qilib berdilar bizga. Shuningdek, bu kitob nafaqatgina qisqa matnlarni tarjima qilishlik bilan, balki hozirgi kunimizdagi muhim bo'lgan bir masalalarni yoritib berishlikni ham o'z vazifasi qilib olgan ekan, buni ham juda qoyil maqom qilib ado qildilar. Hozirgi kitob yozilgan paytda, o'sha Muxtasarul Hikoya kitobi yozilgan paytda insonlarning ilmiy saviyasi nihoyatda yuqori bo'lgan. Ular e'tiborlarini bu matnlarni, hukmlarni matniga e'tibor qaratib, dalillariga uncha e'tibor bermaganlar. Shuning uchun Muxtasarni o'qib qarasangiz, unda birorta bir oyatni yoki biror bir hadisni matni kelgan emas. Faqat hukmlarni ayni o'zinigina keltirib qo'yaverganlar. Bir vaqtlar bo'ldi, Mulla Aliul Qori rahmatullohining zamonalari bo'ldi. Kishilar ularni dalillarini surishtira boshladilar. Ba'zi bir Hanafi mazhabiga ta'nalar yetkazishlar bo'ldi. Mulla Aliul Qori rahmatullohi alayhidek buyuk zotlar o'sha Hanafi mazhabini oyat hadis bilan dalillarni keltirib o'zlaridagi ummatni zimmasidagi vazifani ado qildilar. Va Hanafi mazhabi ham eng kuchli dalillarga suyanganliklarini isbot qilib berdilar. Vaqtlar o'tib, u kitob arab tilida edi. Xalqimiz arab tilidan uzoqlashgani sari ko'proq o'zimizning tilimizda ham ushbu kelgan matnni oyatdagi dalillarini va hadisdagi dalillarini keltirishlikka ehtiyoj tug'ildi. Hazratimiz mana shu vazifani ham chiroyli tarzda bizga ado qilib berdilar va Muxtasarul Hikoya kitobidagi hukmlarni qaysi dalildan olinganligi va qaysi hadisga suyanganliklarini ham keltirib o'tdilar. Shu bilan birgalikda Hazrat hozirgi kunimizda paydo bo'lgan yangi bir masalalarni ham ushbu kitobga qo'shimcha tarzda kiritib o'tdilar. Madrasalarda, oliy ta'lim muassasalarida fiqhiy bir hukmlarni o'rganishlik uchun albatta mana o'qitilyapti, alhamdulillah. Shu bilan birgalikda madrasada o'qimaydigan boshqa soha mutaxassislariga ham, qolaversa uydagi ayollarga ham shu fiqhiy masalalarni o'rganishlik uchun bir kitob ta'lif qilishlik ulamolarning zimmasida farzi kifoya darajasida edi. Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari mana shu kitobni yozib, hozirgi xususan o'zbek millatini zimmasidagi farzi kifoya bo'lgan vazifani ado qildilar. Alloh barchamiz tarafidan u kishini yaxshi mukofotlar bilan mukofotlasin, o'zi yaxshi ajrlar bilan Alloh o'zi mukofotlasin. Endi bizlarga qolgan vazifa bu kitobda farzi kifoya darajasidagi masalalar bayon qilib o'tilgan bo'lmasa-da, lekin farzi ayn darajasidagi masalalarni to'laligicha keltirilgan. Bir inson namoz borasida Xudoning huzurida bir kamchiliklarsiz namoz o'qishlikka erishay desa, bu kitob albatta u kishiga kifoya qiladi. Qolaversa, roza, zakot, boshqa amallar borasida ham Allohning huzurida bir kamchiliklarsiz to'liq bir ibodat qilganni savobiga ega bo'lay desa, mana shu kitob unday insonga albatta kifoya qiladi. Endi bizlarning zimmamizga farzi ayn bo'lib qolgan narsa bu kitobdan foydalanishga oldi xolos.
Alloh barchalarimizga ushbu kitobdan keng to'g'ri foydalanishligimizni va ibodatlarimizni to'liq bo'lishligini Alloh barchalarimizga nasib qilsin va Alloh taolo ustozimizni bu kitob tarafidan bu kitobdan foydalanuvchilar tarafidan yaxshi mukofot bilan mukofotlasin va darajalarini maqomlarini yuqori qilsin. Va sallallohu taolo va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Rahmat. Rahmat domla, faqih ajdodlarimizni ishini davom ettirishda Alloh madadkor bo'lsin. Navbatdagi kitobimiz xalqimiz uchun sevimli bo'lib qolgan zikr ahlidan so'rang turkumidir. Alloh taolo musulmon bandalariga bilmagan narsasini kimdan so'rashni o'rgatib, Anbiyo surasida shunday marhamat qilgan. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ya'ni agar bilmasangiz zikr ahlidan so'rang. Va hadis sharifda janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Johillikning shifosi savoldir. Abu Davud rivoyat qilgan. Shayx hazratlari nafaqat kitob va ilmiy maqolalar yozib, balki kundalik hayotimizda duch kelgan masalalar bo'yicha siz azizlardan kelgan son-sanoqsiz savollarga ham bevosita, ham xat orqali, ham internet sahifalari orqali javob berib, xalqqa beminnat xizmat qildilar. Ana shu savollar va ularga berilgan javoblar to'planib, avval kichik kitobcha shaklida 120 juzda chop etildi. Keyinroq esa ko'plab iltimoslarga binoan alohida kitob bo'lib chiqdi. Mana bugun ushbu kitobning 4-ta jildining qayta nashrini xalqqa taqdim qilib turibmiz. Zikr ahlidan so'rang turkumi haqida so'zlashni ushbu kitob ustida bevosita ishlagan xodimlarimizdan biri Muhammad Ali domladan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندلارغا علم برغان بلمغان نرسسن سوراب أرغانشك بيرغان الله كحمد صنالر بولسن أمتلارغا تعلم برغان بلمسزلكنين دواسي سوال إكانلغين بيان قلغان Nabiyimiz Muhammad Mustafa'ga durudu salavatlar bo'lsin. Bugun ulug' alloma Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ilmiy merosini xalqimizga taqdim qilish borasida yana bir xayrli tadbirga to'planib turibmiz. Hilol nashr nashriyoti Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamlariga mansub Zikr ahlidan so'rang kitobining dastlabki 4 juzini siz azizlarga taqdim qiladi. Avvalo zikr ahlidan so'rang deb nomlangan ushbu kitobning yozilish tarixi haqida to'xtalib o'tsak. Islom dini insonga ikki dunyo saodati yo'lini ko'rsatib beruvchi dindir. Bu din insonning butun umri davomidagi har bir ishda haq yo'lini belgilab bergan. Shunday ekan, kundalik hayotimizdagi har bir ishda dinimiz hukmlarini bilishga ehtiyoj tug'ilib turadi. Alloh taolo bunday paytda nima qilish kerakligini o'zi ko'rsatib bergan. Qur'oni Karimning Nahl surasida Astag'izu billah fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasangiz zikr ahlidan so'rang deb marhamat qilgan. Bu oyat karimadagi zikr ahlidan murod ilm ahlidir. Ushbu oyatning hukmiga ko'ra biror diniy masalani hal qilishga ilmi yetarli bo'lmagan odam biladiganlardan fatvo so'rashi vojibdir. Birinchi fatvo beruvchi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'lganlar. U zotdan keyin olim sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar va mujtahid ulamolar fatvo berganlar. Bu ish hozirgacha davom etib kelmoqda. Chunki musulmonlar hayotida paydo bo'ladigan savollar bo'yicha fatvo berib turishni ta'minlash farzi kifoyadir. Bu ulkan mas'uliyat payg'ambarlarning merosxo'ri bo'lmuş ulamolar zimmasiga yuklangandir. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ana shu mas'uliyatni sharaf bilan bajardilar.
Buning yorqin misoli bugun siz azizlarga taqdim qilinayotgan zikr ahlidan so'rang kitobidir. Ma'lumki, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari butun umrlarini xalqimizga islomiy ma'rifat tarqatishga bag'ishladilar. Yuzlab kitoblar, minglab maqolalar, minglab ilmiy maqolalar yozib, musulmonlarga dinimizning arkonlarini o'rgatdilar. Ustozimiz zamon bilan hamnafas bo'lib, davr talabiga hozir javoblik bilan keng ko'lamli faoliyat olib bordilar. Jumladan, internet tarmog'ida ham ziyo ma'rifat tarqatish maqsadida islom.uz veb sahifasini tashkil qildilar. Portalning savollar.islom.uz savol-javob xizmati yordamida minglab odamlarning dinimiz borasidagi savollariga javob berib keldilar. Odamlarning ilmi, saviyasi, dunyo qarashi shakllandi. Turli tuman muammolari hal bo'ldi. Jamiyatdagi turli illatlar, salbiy holatlar muolaja qilib borildi. Ushbu onlayn xizmat barcha internetdan foydalanuvchilar uchun sof islom, to'g'ri aqida, haq mazhab ta'limotlarini manbayiga aylandi. Yillar o'tib, maktub, internet, bevosita muloqot orqali berilgan savollarga shayx hazratlarining bergan javoblari, ayniqsa fiqhiy masalalar bo'yicha bergan fatvolari ulkan ilm xazinasiga aylandi. Shundan so'ng juda ko'plab kitobxonlarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda shayx hazratlari bu ma'lumotlarni to'plab risola shaklida ham xalqqa yetkazib borishga qaror qildilar. Alloh taoloning inoyati ila 1426 hijriy sananing Muharram 2005 milodiy sananing fevral oyida zikr ahldan so'rang deb nomlangan mo'jazgina oynomaning ilk soni nashr qilindi. Bu kitob xalqimiz tomonidan nihoyatda yaxshi kutib olindi, qo'lma-qo'l bo'lib ketdi. Shundan keyin bu risola har oyda chiqarib turadigan bo'ldi. Qisqa muddat ichida oynomaning 1783 ta savol-javoblarini o'z ichiga olgan 120 ta soni kitobxonlar qo'liga yetib bordi. 2011 yili ushbu savol-javoblarni kattaroq kitob qilib chiqarishni so'ragan kitobxonlarimizning talab va xohishlarini hisobga olgan holda ustozimiz shayx hazratlarining ko'rsatmalariga asosan zikr ahldan so'rang oynomasining kitob shaklida to'plam sifatida qayta nashr etishga kirishdik. Oynomaning hajmi kichik bo'lgani uchun savollarga batafsil javob berishning undagi oyat hadislarni arabiy matnini keltirishning iloji yo'q edi. Endigi to'plamimizda oyat hadislarning matni to'liq berilgan. Ularning sharhiga ham yetarlicha o'rin ajratilgan. Avvalgi risolada dolzarb savollarga tezkor javoblar berilgan edi. Shuning uchun ularni mavzular bo'yicha boblarga ajratilmagan edi. Mazkur to'plamda esa savollarni fiqhiy masalalar bo'yicha alohida boblarga ajratib, umumiylashtirib berdik. Natijada bir masalaga tegishli takror savollarni oldi olindi. Kitobxonlar uchun kerakli mavzuni topishlari ham osonlashdi. Mazkur to'plamni Qur'on va sunnat, aqoid, ibodatlar, muomalot, oila va turmush, taqiq va ruxsatlar, tib, axloq va odob, ruhiy tarbiya, sirat va tarix, adabiyot kabi ko'plab bo'limlarga taqsimlab, mazkur sarlavhalar ostida 50 dan ortiq boblar keltirdik. Shuningdek, ayollarga oid hukmlarga ham alohida bob ajratdik. Risolada savollarning matni ham, imlosi ham aslicha qolar edi. Endigi to'plamda savollarning ma'no va imlosi iloji boricha tahrir qilindi. Bundan maqsad kitobxonlarning savodini oshirish, xususan savol berish odobini ham o'rgatish edi. Bugun zikr ahldan so'rang deb nomlangan turkumning dastlabki 4 jildini xalqimizga taqdim qilmoqdamiz. Bu 4 jildga risola shaklidagi oynomaning 60 ta soni kiritilgan. Keyingi jildlar ham nashrga tayyorlanyapti. Islom.uz portalining savol-javob xizmati ham ishlab turibdi. Shunday ekan, inshaalloh ushbu turkumning keyingi jildlari ham muntazam ravishda chop qilinib, siz azizlarga taqdim qilib boriladi. Barchamizga shar'iy hukmlarni xolis qabul qilish va ularga ixlos bilan amal qilishni nasib qilsin. Turli ixtilof va fitnalardan o'z panohida asrasin. Ustozimiz shayx hazratlarini
qoldirgan barcha ta'lifotlari mezoni hasanotlariga qo'yilib, oxiratdagi maqomlarining yuksalishiga sabab bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, salomat bo'ling. Alloh taolo sizni va nashriyotimizning barcha xodimlarini xayrli ishlarda bardavom qilsin. Azizlar, Alloh taolo ushbu kitoblarni barchamiz uchun muborak qilsin. Shayx hazratlarini ulkan ilmiy meroslarini xalqimizga yetkazish, uni o'rganish va unga sidqil tildan amal qilishni barchamizga nasib qilsin. Hozir ustozimiz marhum shayx hazratlarining shogirdlari bir nechta xatmi Qur'onlar yetkazishgan. Ushbu xatmi Qur'onlarni yakunlab berishni Abdulbosit Qorakadan iltimos qilamiz. Marhamat Qorak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما
أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ختم القرآن الكريم إلى روح الشيخ محمد صادق محمد يوسف رحمه الله واجعل خير أعمالنا خواتمه واجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه الله سبحانه وتعالى قلنا ختم القرآن صواب لردن من لردن زياد ختم القرآن لربولد juda ko'p ehsonlar qilindi. Hammalardan savoblardan hosil bo'lgan savoblardan shayx hazratlarini bahramand aylasin. Yotgan joylar ruhi rayhoni jannatin ne'amlardan qilsin. Qolgan barcha yaqinlariga, zurriyotlariga, avlodlariga, xonadon ahllariga, murid muxlislariga, mana orqalardan ishlarini davom ettirayotganlarni hammalariga sabr jamil ato qilsin. Alloh subhanahu va taolo bularni orasidagi munosabatlarni do'stona, iliq, mustahkam munosabatlardan, aloqalardan qilsin. U kishini ishlarini davom ettiruvchilarini ishlariga rivoj bersin. Samoviy arozi ofatlardan, yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Alloh subhanahu va taolo bu qilingan asarlar, ta'lifotlardan, kitoblardan mu'min musulmonlar xalqimiz foydalanib ularni qilgan duolarini dargohida husni qabul aylagin. Alloh subhanahu va taolo barchamizni dunyoda iymonda, islomda sobit qadam qilsin. Oxiratda hazrati Rasulullohni shafoatlariga, o'zini jamoliga hammamizni muyassar qilsin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Tashakkur. Azizlar, shu bilan bugungi taqdimotimizga yakun yasaymiz. Hammangizni bosib kelgan qadamlaringizga hasanot va savoblarni Alloh taolo ziyoda qilib bergan bo'lsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.